Assalomu alaykum, hurmatli gruppadagilar, kanalimiz a'zolari, YouTube a'zolari. Mana 1105 Agro Globe 180 mini traktorimizga nimalar qo'ysa bo'ladi? O'zida komplektida frezasi, ikkitalik plugi bo'ladi. Bunga картошкопатель mana o'rnatsa bo'ladi. Жатка, ikki qator parra, yonida vertikal pichog'i bor. 120lik жатка o'rnatsa bo'ladi. Жатка uchun oldin bu texnikalarga kelmasdi mana bu ko'tarib turgan nasosi. Orqadagi nasosni olib bu yoqqa ulanadi. Endi unaqa qilish hojati yo'q. Bu kelgan traktorlarimizga o'zini nasoslari bor alohida mana. O'zini nasosi o'zi bilan birga kelgan. Orqadagi o'ziniki frezasi pluglar uchun, bu nasosi alohida жатка uchun maxsus. Mana. И bularga yer yong'oq kovlaydigan apparatni ham o'rnatsa bo'ladi. Mana o'rnatib qo'yilgan. Mana yer yong'oq kovlaydigan apparatni ham o'rnatsa bo'ladi mana. Agro Globe mini traktorimiz, mana Agro Globe 180 modeli yangi kelgan. Hop, sifatiga a'lo darajada, juda ham baquvvat. Sifat bo'yicha talashish mumkin. Mana bu yerlarga bemalol bir kishi o'tirib ketaversa ham qiyshaymaydi. O'zim 101 kiloman, mana shu yerga chiqdim, sakradim, даже hech narsa bo'lmadi. И kvadrotsikllarimiz, mototsikllarimiz hammasi bor. Motoblok, жатка, qanaqa texnika kerak bo'lsa, Yusuf Motoda, mana Yusuf Moto. Qashqadaryo viloyati, Yakkabog' tumani. Yakkabog' перекрёстка dan 3,5-4 kilometr yurganda o'ng qo'lda mana bu yerda Prezident maktabi bor to'g'rimizda. Mevazor yozilib turibdi, Sharsabzga o'tib ketmaslik uchun. Mevazor yozuvini eslab qolsanglar, 50 знак turibdi. Sharsabzdan kelishda 7 kilometr, meteorologiyadan 7-8 kilometr yurganda chap qo'lda keladi. Yusuf Moto. Texnikalarni ichkari kirgizib qo'yamiz. Iloji yo'q, tashqariga har doim turmaydi. O'shaning uchun. Nomerlarimiz tepada turibdi, mana 90lik 005 41 45. O'zim nomerim Toshkent shahri bo'yicha 90lik 370 02 80. O'zimga chiqaverasizlar. Mana. Joninglar sog' bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. 11 25 traktorimizdan ham bor, to'rt g'ildirak tortadigan. И katta traktorlar uchun yer yong'oq kovlaydigan apparatimiz ham kelgan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Naqd, mahalla krediti, pul o'tkazish hammasi bor. Mahalla kreditiga 33 million so'mdan chiqadi shu traktorlarimiz. Naqdga 30 million so'm. Original. 27 millionlik ham bor ichkida, ichkarida xohlasanglar 11 25 11 00 11 05 mini traktorda. Bu 30 millionlik. Buni sifatiga o'zinglar baho berasizlar. Balonlari ham sifatli. И ручной tormozlari ham kelgan, ручной. И balonlar alohida tormozlik. Qisqa joydan qayirila olish uchun. Bittada bosilsa ham bo'ladi. И alohida bossa ham bo'ladi. И filtrlarimiz ham original filtrlardan kelgan mana. Joninglar sog' bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. Layk, подписка ayamasanglar bo'ldi. Xalq ko'rish uchun layk, подписка akalar, ukalar, joninglar sog' bo'lsin.